20-asr boshlarida jadidlar Markaziy Osiyoni asriy qoloqlik botqog'idan qutqarish va chor mustamlakachiligi vaqtida yuzaga kelgan iqtisodiy tanazzulga barham berishga urinishgandi. Dunyoviy ilmlarni o'rganishga bel bog'lagan jadidlar uchun milliy kadrlar tayyorlash ishi ham o'ta muhim edi. Ularning yordami bilan Turkiston va Buxoro Sovet respublikalaridan 70 dan ortiq yigit va qiz qishloq xo'jaligi, tekstil sanoati, kimyo, konchilik, falsafa, elektrotexnika, tibbiyot va boshqa muhim sohalar bo'yicha 1922-yil kuzida Germaniyaga o'qishga yuborilgandi. Men bu yerga 20-30-yillar izlarini qidirib keldim. Ammo topganim mana bu orqamda qad rostlagan binolar bo'ldi. Ular Weimar Respublikasi, ya'ni 2-chi jahon urushidan avval, natsistlar Germaniyani qo'lga olishdan avval qurilgan, ammo aynan jadidlar yashagan binolar esa ularning xazon bo'lgan umrlari kabi yo'q bo'lgan. Ular orasida 18 yashar buxorolik Bahouddin Aminjonov ham bor edi. Tabiatan nozik Bahouddin Germaniyada bir qancha vaqt davolanishga majbur bo'ldi. Lekin u o'zi bilan kelgan tengdoshlaridan o'ta iqtidorliligi bilan ajralib turardi. Berlin universiteti tibbiyot fakultetida o'qishni boshlagan Bahouddin vatanda mavjud og'ir iqtisodiy ijtimoiy ahvoldan juda yaxshi xabardor edi. Mintaqada sil kabi yuqumli kasalliklar avj olib ketgan. Davlatda esa unga qarshi kurash uchun na pul, na tibbiy xizmat ko'rsatish muassasalari bor edi. Bahouddin Turkistonning Yer yuzi jurnalidagi o'z chiqishlarida inson sog'lig'i uchun eng zarur va eng kamxarj yo'l sifatida jismoniy tarbiya masalasini ilgari surgandi. Sog'liqni saqlash ilmi bizga aytadirki, biz qancha ko'p tan harakati, sport qilsak, shuncha ko'p nafas olamiz. Bu esa bizning foydamizdir. Biz tomoshaga chiqib 1-2 chaqirim yursak, nafas olishimiz odatdagidan 2.5 misli ortadir. Uzoqroq vaqt 1-2 soat yursak, 4-5 misli. Agar tog'larga chiqsak, 6 misli. Tez chopsak, 12 misli ortadir. O'pkamiz kuchlik bo'lganda, har xil yomon kasalliklarning mikroblari o'pkamizga kirganda, unda joy ola olmaydir. Va o'pkamiz bu mikroblar bilan muvaffaqiyatli suratda kurashadir. 1928-yil Sovet hukumati Bahouddinga o'qish uchun stipendiya berishni to'xtatdi. U tahsilni tugallash maqsadida mablag' topish imkoniyatlarini qidira boshladi. 1929-yil boshida Varshavada bo'lib, Polsha hukumatidan yordam olishga erishdi. Ammo quvonchli xabar bilan Berlinga qaytganida, voqealardan xabar topgan Sovet ma'murlari uni kuch bilan O'zbekistonga qaytarib yubordi. 38-yil oktyabrida Germaniyada tahsil ko'rgan talabalarning deyarli barchasi josus sifatida otuvga hukm etildi. Bahouddin otilganida 34 yoshida edi. Bahouddin mana shu ko'chada 96-chi uyda 3 yil yashadi. Ammo aynan mana shu yerda yashagani uning otilishiga yetaklagan eng katta sabablardan biri. Dastlabki so'roqdanoq uning tahsilni tamomlash maqsadida pul topish uchun Polshaga borishi voqeasi aksil sovet faoliyat sifatida ko'rildi. Uning Berlinning Hauptstrasse ko'chasi 96-chi uyda yashovchi Artur Merkshga qo'ng'iroq qilgani josuslik faoliyati sifatida talqin etildi. Aslida esa Bahouddin sug'urta jamiyati direktori Merkshning uyida ijarada turgandi. Ular yillar davomida yaqin do'st tutingan va Artur Merksh Bahouddinga uyinga eson-omon yetib borsang, albatta qo'ng'iroq qilib qo'y deb tayinlagani uchungina bir marta qo'ng'iroq qilgan. Aynan mana shu telefon qo'ng'irog'i Bahouddinning otilishiga sabab bo'ldi. Va unga vatan xoini degan tamg'a bosildi. Aminjonovning ayblov bayonnomasida u vatanga xiyonat, harbiy va davlat sirlarini sotish, shpionaj, Sovet davlatiga qarshi terakt va aksil inqilobiy tashkilotga a'zolikda aybdor deb topilgani qayd etilgan. Bahouddin qariyb bir asr avval yashagan ko'chalarda yurar ekanman, o'shanda u o'z vatani va bu zaminni kutayotgan talotoplarni tasavvur qilganmikan deb o'ylayman. Bahouddin yashagan uy hozirda yo'q. Bu hudud 2-chi jahon urushida juda katta bombardimonga uchradi. Hali 2 yil avval ham yer ostidan 250 kilogrammlik bomba topildi va aholi tezda evakuatsiya qilindi. Germaniyaga borgan talabalarning 16 nafari Turkistondan, 56 nafari Buxoro, 2 nafari Xorazmdan edi.
Ular orasida yoshi eng kattasi 24, eng kichigi esa 10 yoshda edi. Harakat qilib, kelgusi yillarda Avropaning har burchagiga 70 minglab talabalar yuborishimiz kerakdir. Bizning tabiiy boyligimizni chetlar emas, o'zimiz ishlatishimiz kerak va bu yo'lda har kim maslahat qilsin, o'ylasin. Har bir maslahat, o'ylashning natijasi bolalarimizni chetga yuborib o'qitish bo'lsin. Rahmatjon va Muhammadjon Avazovlar, Olimjon Qodiriy, Maryam Sultonmurodova, Solih Muhammad, Gulsum Rahimova Ashrafi. Bu ro'yxatni uzoq davom ettirish mumkin. Qadag'on qurbonlari hayotini yaqindan o'rgangan tarixchi Bahrom Irzayevning aytishicha, Germaniyada tahsil olgan o'zbekistonlik talabalarning umumiy soni 100 ga yaqin bo'lsa-da, bugun ularning 15 nafarga yaqini haqidagina axborot jamoatchilikka yetkazilgan. Ularning ba'zilari o'qishlarini tugata olmay qiynalishgan, chunki bolsheviklar hukumatining ularga nisbatan ishonchsizligi yildan-yilga ortib borardi. Buxoro hukumatining o'zi talabalarni dastaklash uchun Germaniyaga 125 ming dollar pul, qora ko'l terilar yubordi. Ammo bu pul faqat 2 yilga yetgandi xolos. Berlindagi Geisbergstrasse ko'chasidan 39-chi uy ham yosh jadidlar uchun sotib olingandi. Ana o'sha sotib olingan uy mana shu yerda bo'lgan, mana 39-chi uy. Ammo afsuski, 2-chi jahon urushida u ham bombalar ostida qolib vayron bo'lgan va o'rniga mana shu imorat tiklangan. U yerda ishlaydigan bir odam bilan gaplashdim. Hozir u yerda ofislar. Aytishicha, tasdiqlashicha, haqiqatan bu bino zamonaviy va eskisidan hech nima qolmagan, lekin qizig'i shuki, ikki tomonidagi imoratlar hali ham eski imoratlar, ular omon qolgan. Bizning talabalarimiz bu yerda nafaqat yashashgan, balki o'zaro yig'ilib to'garaklar olib borishgan, turli masalan, Xayriniso Majidxonovaning teatr to'garagida olgan bir surati saqlanib qolgan. Shuningdek, ular vatanda bo'layotgan islohotlarni, o'zgarishlarni birgalikda muhokama qilib vatan rahbariyatiga maktublar birgalikda bitishgan, gazetalar chiqarishgan, umuman juda faol bo'lishgan. Ular har doim bu yerda yashashsa ham, Germaniyada o'qishsa ham, ulardagi vatan hissi, vatanparvarlik hech qachon so'nmagan. Bu uyda yashagan va vataniga qaytib otilgan yosh jadidlar orasida Xayriniso Majidova ham bor edi. Qizlar uchun oddiy maktabga qatnashning o'zi jiddiy qarshilikka uchrab turgan bir vaqtda, ularning tahsil uchun uzoq xorijga yo'l olishi ziyolilar tomonidan ulkan jasorat sifatida baholangandi. Qora turmush changalidan qutulib, erk chechaga taqa olg'on kuchli qiz, yo'ling to'g'ri, ortga boqma, ketaver deb yozgan edi Botu Xayriniso'ga atalgan she'rida. Maktabda yo'q, rus va nemis tilini yaxshi o'rgangan Xayriniso 17 yoshida mana bu maqolani yozgandi. Hozirgi yangi ziroatning mahsulotini orttirish uchun birdan bir chora bo'lsa, ziroatda har xil yangi ishlab chiqarish usullari, yangi qurollar va mashinalarni qo'llashidir. Hozir bu qurollarni Yevropalilardan oltin barobariga olishga to'g'ri kelganidek, kelgusida ham har xil sanoat qurollarini Yevropalilardan sotib olishga majbur bo'lamiz. Mashina qancha qimmat bo'lsa ham, uni qo'llashimiz kerak. Chunki ul bizning boyligimizni orttira oladir. Buni g'arb davlatlarining hayotida mashinaning tutqon o'rni isbot qiladir. Berlindan shifokor bo'lib qaytgan Xayriniso Majidova Toshkentdagi mahallalarda bolalarni muntazam tibbiy ko'rikdan o'tkazishni yo'lga qo'ydi. Otilganida u 33 yoshida edi. O'sha paytda matbuot o'zboshli va erkin miyali deya ta'riflagan bu yigit qizlar va bolalarning qismati hali hanuz ham to'liq o'rganilmagan. Ularni bevosita bilgan qarindosh urug'lari hamda do'stlari ham birin-ketin yorug' dunyoni tark etishmoqda. Ibrat Safo, BBC, Berlin.